Hozirgi kundagi trendda bo'lib turgan 3D, 5D paplinlar скидка baholarda osonlikla bo'ladi. Buni, minaki, har xil расцветка lar, ranglaridan bor. Biza buni 25 ming so'mdan beramiz. Minaki, chiroyli ranglaridan bor. Bular yoz va bahor uchun mo'ljallangan, bari havo o'tkazishlarida ham yaxshi. Dim chiroyli ranglaridan bor, minaki, dim chiroyli. Kelaverasiz. Bugun bomba aksiya hisoblanadigan bular pombartlar hisoblanadi. Mana, ko'rishingiz mumkin, burchgullilar, anargullilaridan bor. Mana, burchgullilari 45 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda и bugundan boshlab 35 ming so'mga xarid qilsangizlar bo'ladi. Minaki, har xil ranglari, har xil gullaridan bor, minaki, ko'rishingizlar mumkin. И bizlarda hozirgi kunda trendda bo'lgan anar gullar bor. Minaki, pombartlar, ko'rsangizlar bo'ladi, har xilidan bor. Bular metrini 40 ming so'mdan olsangizlar bo'ladi. Oldingi bahasi 50 ming so'mdan sotilgan bular. Mana, ko'rishingizlar mumkin. Minaki.